Kecha Erkabulan To'xtar bilan Timur Nikulinning jangi bo'lib o'tdi. Juda ko'pchilik yozyapti, fikringizni bildiring, nima deysiz shu бой ga deb. Fikrim shunaqaki, menga piar ham, nima deydi, хайп ham kerak emas. Hamma yoq o'zimga yetarli. Bunaqa video chiqaraman ham deb o'ylamaganman. Chiqarish niyatim ham bo'lmagan. Menga misol Erkabulan qiziq emas. Lekin O'zbekiston uchun gapiraman men. U kelib o'zbekistonlar faqat urib ketib yutyapti deyishyapti. Men tayyorman. O'zbekiston nomidan chiqib, shu bilan jang o'tkazishga. Erkabulan tayyor bo'lsangiz, любой условия da, xohlasang boks, xohlasang кулачка, xohlasang MMA. Aytgan вес ingda urushaman, aytgan joyingda urushaman. Tayyorman shu narsaga. Просто jonga tegdi, hammani ushoqlarni uryapsan, u bo'lyapti, bu bo'lyapti. Men tayyorman. Любой условия ga tayyorman. Gonorarni ham qizig'i yo'q. Oktagon ligada ham, qaysi ligada bo'lishdan qat'iy men tayyorman, jangga tayyorman. Men ana bir oy tayyorlanay, 2 oy tayyorlanay, 10 kun oldin ayt, men tayyorman, aytgan joyingga borib urushaman. Aytgan вес da tayyorman, men urushaman. Просто kommentariy belgilab qo'yinglar, shuni отметка qilib qo'yinglar, Erkabulan men tayyorman jangga. Hammaga rahmat.